bizlerge alan masalasını gelecekti. Bazı bu insanlar üçte bolası var, törtte bolası var da halike birden de gelip üçte alak koyu var diye. Bunu ilacı var mı? Misal farzantı hakkı var, başka var. Bazı da eşitken cöylerimizden Atolla Kumar Rotay'ın dedi. Bitti bitti koyuş gereken. Biz birden de gelip oradık. Farzant hakkı hürmeti ya bu namakla türlü bir kalk okusa buladın diye yaptılar. Yani biz aklımız etmez çünkü bunu soruyorduk. Üçtalak masalası da Cumhur'un bir ittifak yapı var. Hanefiler, Malikiler, Şafiiler, Hanbeliler, barchasi üçtalak bir lafz bilan üçtalak tushadi. Bunu ta'lim berish kerak odamlarga, kuyovlarga, bo'lajak oilalarga taloq bilan o'ynashib bo'lmaydi. Endi taloqni qilib qo'yadi-da, kelib turib, keyin sizga odobdan, nasihatdan dars beradi. Bu bolalarning haqqi bor, sen shuni o'ylamading. Sen nima o'ylamading? Jumhurni bitta ittifoqi bor. Endi ba'zilar aytibdi, Ibn Taymiyani, Ishoq ibn Rohavayhdan qilgan rivoyati bor, o'zi to'g'ridan to'g'ri rivoyat qilmagan, o'sha kishining gapi deb olgan. Va asli o'sha jumlani ham to'g'ri rivoyat qilmaydi ko'pchiligi. Aslan joiz emas. Aslan ushtaloq agar sarohatan bo'lsa, ishtiroq tushadi. Boshqa erga tegib chiqmaguncha joiz emas. Endi ijtimoiy masalalarda ba'zi shoz fikrlarni olishlikka muftini haqqi bor. Dini idoraning haqqi bor, imomlarning haqqi bor. Chunki diniy masalalarda shularni aytayotgan gapi nikohi nikoh bo'lyapti, bularga qarab namozi namoz bo'lyapti. Hamma quloq solyapti. Shuning uchun yengil qaramaslik kerak, vaziyatni o'rganish kerak. Faqat u gap emas. Boshqa ham bir qancha sabablar bilan uni ushtalov tushmasligini tushmasligi ehtimoli bor. Ya'ni o'zi ushtalov lafz bilan tushadi-yu, u o'sha vaziyatda o'shanga munosibmi yo'qmi? Ko'p o'rgansa bo'ladigan jihatlari bordi. Shuning uchun buni ommaviy qilish imkoniyati yo'q. Aytib ham bo'lmaydi. O'rganish kerak vaziyatni. O'sha vaziyatga ko'ra agar joiz bo'lsa, nikohlash imkoniyati bor. Joiz bo'lsa. Agar joiz bo'lmasa, aralashmagan yaxshi. Endi jahl chiqib keldi deydi. Yoki bir narsa bo'ldi. Meni ko'p shunaqa savol beryapti. O'shanga biz idoraga boring deymizmi? Idoraga imkoniyat bormi yo'qmi? Buni o'zingiz aralashmaysiz. Yo'q. Ya to'g'ri aytibdilar bular. Bu narsani-chi biz noto'g'ri qaramaylik-da. To'g'ri. Savolni misol javobini ko'raylik. Qanday bo'ladi misol? To'g'ri, o'sha diniy o'qiyapti misol. Sen bu narsadan xabardor bo'lishimiz kerak-da. Idoraga jo'natib o'tkazsa, hamma narsa idoraga jo'natib bo'lmaydi-da misol. Bizlar iloji boricha yo'l ochib bir narsa qilib harakat qilishimiz kerak. Keyin o'sha idora haqida, imomlar haqida noto'g'ri gapga ham sabab bo'lib qolyapti ba'zi gaplar. O'shaning uchun mustahkamlab turaverish kerak imomlar. Odamlar imomlarga kelib muhtoj bo'lyaptimi? Darro yo'l topib ketmaslik kerak. Ha, imom harakat qiladi jamiyatda iloji boricha oilalar ajrashmasligiga, lekin odamlar yengillikka, yengil tomonga bo'lib imomni obro'sizlantirishlikka xizmat qilmaslik kerak. Idoraga jo'natsangiz ham aksar holatda hatto ulamolar o'tiribdi, taniysizlar hammanglar. Yaxshi odamlar o'tiribdi, ilm o'qigan odamlar. Bular ham bir yo'lini topmasa nikohlamaydi. Yo'li bo'lsa-ki nikohlaydi, aksarini qaytaradi. Masalan, shunaqa bo'lmasa yo'q deydi, bor ket deydi. O'shunaqa bo'lmasa yengil-yelpi qaramaslik kerak, ko'proq zajr qilish kerak. Ilgari ko'proq shtraf ham qilinadi. Hozir ham idorada shtraf bor shekilli. Agar yo'lini topishsa ham shtraf qilishadi. Shtraf qilib bo'yniga qo'yib nikohlaydi. Tashqarida odamlar nima deb o'ylaydi? Mana falonchi uchtalo qo'ygan edi, idoraga bordi-yu so'rab qo'yibdi deydi. Mana shu gaplar yomon tarqiyapti. Asli unaqa emas. O'sha odamni jahlini chiqaradigan shu. Mana domlar bordik dedi. Men bilmayman, boring idoraga desam, kelib meni o'zim ham aytdi. Bordim, pulni to'ladim, nikoh qurdikki dedi. Nima deysiz mana bu gapga? Noto'g'ri, agar o'sha yo'lini topmasdan qilgan bo'lsa. Ko'pchiligi topadi lekin. Misol juda ko'p, men odamni juda ko'p kelyapti. Mana eng dolzarb masala ko'p-ku, misol bu narsani biz bilishimiz kerak. To'g'ri. To'g'ri. Bir yigit kelibdi, 3 marta, 3 marta ishtaloq. 3 marta ishtaloq. Ya'ni alohida alohida majlisda 3 marta ishtaloq. Kim o'zining qoraki xotinim taloqda bo'ldim dedi. Xotining ham olib kelsa dedim, hali nimaligini aytasan. Necha marta taloq bo'lgandan bir marta taloq bo'ldim dedi. Xotinidan kelin nima dedi desam, 3 marta uch taloq qilgan dedi. Qachon bir bitta majlis o'zidami desam, yo'q, alohida alohida bittasi bitta farzandi tug'ilmasdan oldin desa, u farzandi nimasi nomaladim dedi bittasi. Yetmaydi, kuyov. Taloq shunchalik maydavochilik bo'lib ketdi. Ha, o'shani oldini olish kerak. Keyingi yil tug'ilgandan keyin aloqa deb taloq qildingiz. Kechigi deganingiz uch taloq qildingiz.
üçüncü mertte üçte laf dedi. Yeniden, şöyle dedi, ben yeniden hiç kimsenin yoldan bir an değilim. Yani ilahı ile mezreşesi de bu, başka ilacı yok. Yine bilmem ben de kuvvetli. Yok, buna fazla hiç çıkan, hiç kim kalkı bir an değil. Kılamıydı, kim aralaşsa başı yiydi. Bu üçte mealizde Allah'ı diyen üçte laf. O'zi shu ta'limdan berish kerak. Bolalar odamlarga taloq, nikoh, halol, harom masalasini o'rgatish kerak boshida. Abduvohid qora aka buni aytuvdi. Firdavsda bir kishini nikohlayapmiz deydi. Kuyov-kuyov jo'ra bilan o'tiribdi deydi. Endi gaplashib bu qizga mahr berganmisizlar desa, kuyov jo'ra turib, "Ha, buni mahrini ham berganmiz, taloqni ham berganmiz" demiş. U beradigan narsa deb o'ylaydi taloqni. Berish kerak xotin olgandan keyin. Deb. Saviya pas o'ta. Buni ham masalan jaholat uzr bo'ladimi degan boblar bor, kitoblarimizda bor bu. Jaholat qaysi darajada uzr bo'ladi? Masalan, uchtalog'ni bilmabman deb qo'yib yubordim, bo'lsa uzr bo'lmaydi u. Chunki bilishi lozim bo'lgan narsalar bular. Lozim bo'lgan narsalar. Uylanishdan oldin farzi ayn unga. Uylanayotgan odamga taloq bilan xotin harom bo'lishini bilishi farz unga. Buni o'rgatishimiz kerak. Qobman, bilmə qobman deyilən qotmaydı. Qotmaydı. Maske iki barabar cəza bələdi. Yə, səval toxtatamız. Dərs tügədi, kəyinə ötəmiz. Subhanək Allahumma və bihamdik. Nəşhədu və əllə iləhə illə əntə və nəstəqfiruk və nətubu iləyk. Və əkhir davana ənilhamdülilləhinu bil aləmin.